Ama ya salam sizler bilen Fazlıddin. Ben bugün sizlerle Xitoydagi supermarketlerden biriga olup geldim. Sizlerle supermarketin qanaqa ko'rinishi, katta ve kichkinaligi ve qanday qilib odamlarni o'ziga tortishi, ichidagi mahsulotlarni narxlari bilan sizlerle tanıştıraman. Yonxoy supermarketi. Bugün supermarkette sizlerle ko'rsatmoqchi bo'lgan asosiy narsalardan biri halol go'shtlar, mahsulotlarni ve bazı bir sabzavatlarının narxlarını özümüzün süpermarketlerimiz bilen narxını soruşturup korumakçıman ve sizlerge bu hakkıda kısaca malumat vermekçıman. Süpermarketin içi kirişimiz bilen kuzumuz şişediyen birinci narsalar. Burası hamması meyvelerden ibaret. Hozir men sizlarni meyvalar bilan tanıştırıp çıkaman ve onların narxları bilan tanışıp çıkamız. Misal üçün hazır tarvuz, tarvuzun narxı 500 gram, bu da gramda hisoblanadi. 500 gramı 5 yuan 18 mao eken bu olma. Olmalar, olmanı yarım kilosu yani 500 gramı 9 yuan eken. Keyingi ko'radigan narsamız bu mango. Kichkina bo'lsa ham lekin juda ham shirin. Bu 8.58 eken. Men sizlarga hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu juda ham qiziq, ya'ni nimasi bilan ajralib turadi? Bu qulupnay. Bu qulupnay 39.80 yuan turadi. Xitoyda shunday urf-odat borki, ularda ko'rinish juda ham katta ahamiyatga ega, ya'ni o'sha qutilarga solinadi, korobkalarga solinadi. Ta'mi muhim ahamiyatga ega emas. Misol uchun, mana shu 300 gram 29.80 bo'lsa, lekin bundan ham chiroyli bo'lgani, mana shu korobka bu 39.80 yuan turadi. Balki ta'mi unchalik shirin bo'lmasligi mumkin, lekin ko'rinish juda ham chiroyli. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan yana bir qiziq meyvalardan bittasi bu Xitoyning meyvasi hisoblanadi. Tailandda ham, Vietnamda ham bor bu. Buni nomi Xitoychadan agar o'zbek tiliga tarjima qilsa, drakon ko'zi meyvasi hisoblanadi. Drakon ko'zi meyvasi yarim kilosi 15.80. Go'sht mahsulotlari Xitoyda juda ham har xil turda. Misol uchun mana shularning hammasi bu mana shunaqa qilib kesilgan go'shti. Buni narxi esa 210 grami 39 yuan 56 mao turar ekan. Sizlarga yana bir ko'rsatishim mumkin. Bular hammasi mol go'shti. Afsuski halol emas. Bazı bir marketlerde, misal üçün kattaroq supermarketlerde halol go'sht topsa bo'ladi. Misal üçün mana bu mol go'shtini sizlarga ko'rsatishim mumkin. 178 grami 24.85 yuan ekan. Mana bunisi esa 368 grami 51.37 yuan. Mana bu yerda ozilgani bo'yicha toza mol go'shti yarim kilosi 69.90 yuan. Go'sht mahsulotlarini tanishtirishda davom etaman. Mana bu o'rdak go'shtlari. Narxlari esa 500 gram 14.80 va 12.80. Bular faqat Xitoyda gramda hisoblanadi, ya'ni bizde 1 kilo hisoblanırsa, bu yerda yarım kilosiga qarab olinadi. Mana o'rdaklar. Mana bu go'sht, menimcha ko'p odamlar bilishi kerak, bu quyon go'shti. Quyon go'shti 500 grami 27.80 turadi. Mana bir ajablanarli holat, xitoyliklar o'sha tovuqni, xo'rozni oyog'ini ham iste'mol qilishadi. Shunaqa ko'rinadi u. Va narxi esa 25.90.
yarım kilosu, yani 500 gram. Mana bu ise o'rdakning tili. O'rdakning tili. O'rdakning tili 15.90. Yani yarım kilosu 15.90. Mana bu ise o'rdakning yuragi. Narxi ise 1680. Asosan xitoyliklar ko'pi shunday iste'mol qilishadi. Mana bu esa oddiy o'sha tovuq go'shti. Buni narxi esa 898 500 gram. Mana shu paketlarda juda ham ixcham qilib solinadi va shunday qilib iste'molga qo'yiladi. Va bu yerda qachon ishlab chiqarilganligi va qancha yog'lik muddati borligi hammasi bor. Yana sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim chinjan, ya'ni bu halol hisoblanadi. Bu halol go'sht narxi esa 2380. Xitoyliklar o'zini vaqtini juda ham qizg'anishadi va shuning uchun yarim tayyor bo'lgan holatdagi go'shtlarni va shunga o'xshash kichkina narsalarni iste'mol qilishadi. Misol uchun bu bizda chuchvara bo'lganligiga o'xshagan holatda buni ichida go'sht bor va yarim pishgan go'sht koptokcha misolidagi go'sht bu hisoblanadi. Mana buni oqi ham bor va har xil sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim mana bunisi kubiklarga o'xshab qilingan. Bu ham bu go'sht emas ekan, bu mana yozib qo'ygan bu tofu. Mana shunaqa ko'rinishda va mana bunaqa sosiskalar ham bor tayyor. Va bizga o'xshagan mantiga o'xshaydi ko'rinishi, mantiga o'xshaydi, lekin mazasi mantib bizani mantib abishiroq. Bochichak bu juda ham chiroyli gul bo'lishiga qaramasdan xitoyliklar buni juda ham yaxshi ko'rishadi. Buni asosan choy tarzida ichishadi xitoyliklar. Xitoyliklar juda, xitoy xalqi o'zi juda ham yaxshi ko'rishadi choy ichishni va har xil usulda, misol uchun mana buni ko'rsangiz bo'ladi. Narxlari ham javunaqa arzon emas. 68 grami 17.68 yuan. Misol uchun yana bir ko'rsatsam bo'ladi. Misol uchun bu choy, buni ham choy qilib ichishadi. 1984 yuan. Va mana bu ajoyib narsa, buni ham aslida bilmadim. Buning ichida choy bor, lekin tochni ichida nima borligini bilmayman. Qanaqadir kivi bor ekan. Keyin qanaqadir gullar. Bu haqida men eshitganman, lekin tatib ko'rmoqchiman. O'zim ham o'shaning uchun shuni olib bir tatib ko'ramiz. Zaytun juda ham foydali. Ko'p kasalliklarda yordam beradi va uni iste'mol qilishadi. Xitoyliklar juda ham yaxshi ko'radi buni iste'mol qilishni. Har xil ko'rinishlari bor. Qizig'i narsaga ko'zimiz tushishi mumkin, Rossiyaning shokoladlari, ya'ni krokant. Buni Xitoyda ham topsa bo'ladi albatta, chunki bu juda ham xitoyliklarning sevimli shokoladi hisoblanadi. Krokant 1980 yuan 500 gram. Biz yana shokoladlar bo'limidamiz. Shokoladlarni hozir sizlarga tanishtirib chiqaman. Qaysi mashhur shokoladlar, misol uchun Lindor shokoladi bu yerda juda ham mashhur bu magazinda, ya'ni 39.90 turadi. Har bitta magazinda farqi bor, 1 yuan yo 2 yuan farqi bilan yuradi. O'zi aytganimdek, juda ham xitoyliklar ko'rinishiga ahamiyat berishadi. Misol uchun bir narsani qanday qadoqlanganligi va uni qay tarzda odamlarga ta'sir ko'rsatishiga juda ham e'tibor berishadi. Misol uchun Snickers narxini sizlarga aytsam, 4 yuan ekan. O'ylashim bo'yicha bizda ham shunday narx bo'lsa kerak va uni albatta hozir solishtirib sizlarga narxini ekranda ko'rsataman. Что с ним,
ham soy soy. Ne? 9.9是吗? 9.9块。啊, 这个呢? 这个是小的。好好的。欢迎品尝麻辣王子的辣条，欢迎吃麻辣王子的辣条，微辣很辣。这个就只有最后一点了，你看一下要多少？这个这太是不是太多了？少一点。少一点。可以吗？就OK，可以。 是不是很辣呀？可以呀，不是很辣。OK，好。你好，一个红色，一个白色哈，都好吃一点，都一样的。欢迎品尝正宗辣条麻辣王子辣条。非常香麻辣王子正宗辣条。哎，你好。啊，谢谢。好吗？奥斯曼的卡拉姆奥古迪，我的好嘞，是不能接过来。 Menimcha oldin ham yeb ko'ryapman, juda ham shirin. Balkin bu supermarketda ham shirin bo'lishi mumkin. Tatib ko'ramiz. Aylanishda davom etamiz. Mana hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam bu elektronik qozon. Buni narxi 139 yuan. Xitoyliklar o'zini ovqati, ya'ni traditsionniy ovqati hot-potda ishlatishadi. Buni o'zimizda ko'p ovqatlarda ishlatib ko'rish mumkin. Misol uchun buni narxi 199 yuan. Yaroqli yoki yaroqli emasmi bizlarni ovqatga degan savol tug'diradi odamda, lekin ja unaqa sifati yaxshi emas. Chunki bu elektronik qozonlar tez ovqat pishiradigan, tez qilinadigan ovqatlarga, lekin bularning asosan tarkibi yaxshi bo'lmasligi mumkin sifati. Sifatda bizlarni ovqatga yaramasligi ham mumkin. O'z aylanishimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mana men sizlarga ko'rsatdim. Bugun uncha ko'p narsa olmagan bo'lsak-da, lekin foydali video bo'ldi degan umiddaman. Ikki taraflama, misol uchun bu yerda xodimlar tarafdan kassa ham bor yoki o'zingiz xolasiz, bu yoq tarafda o'zingiz ham pul to'lab ketishingiz mumkin. Hech kim xalaqit bermaydi, o'chirtirib kutib o'tirishingiz shart emas. O'zimiz narsalarni hisobdan o'tkazdik va hozir to'laymiz. Juda ham qulay hisoblanadi bu Xitoyda to'langan narsani, misol uchun mana narxini va qancha pul ishlatganimiz hammasini ko'rsa bo'ladi. Videoni oxirida nima demoqchi qaramanki, video foydali bo'ldi sizlarga. Keyingi videolarimda bundan ham foydali videolar qilishga, foydali kontent qilishga harakat qilaman. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring va obuna bo'lishni unutmang.